O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan 2023 yil 26-aprelda Respublikaning turizm salohiyatini jadal rivojlantirish hamda mahalliy va xorijiy turistlar sonini yanada oshirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 135-son qarori tasdiqlandi. Unga ko'ra, 2023 yil 1-maydan boshlab yo'l harakati xavfsizligi qoidalariga rioya qilgan holda Qamchiq dovoni orqali yo'lovchilarni tashishda foydalaniladigan va haydovchidan tashqari 14 tagacha o'rindiqqa ega bo'lgan M2 toifadagi transport vositalariga, Jizzax viloyatidagi dovonlar hamda Bo'stonliq tumanining tog'li hududlarida tegishli toifadagi yo'llar orqali turistik avtobus va mikroavtobuslarga muntazam qatnovlarni amalga oshirishga quyidagi 7 talablar bajarilgandan so'ng ruxsat etiladi. 1-apreldan 1-noyabrga qadar bo'lgan davrda kunduzi, kunning yorug' vaqtida transport vositalari ishlab chiqarilganiga 3 yildan oshmagan, gaz balon uskunalari o'rnatilmagan, sekinlashtiruvchi uskunasi, tog' tormozi mavjud bo'lgan, harakatni kuzatish navigatsiya qurilmasi va taxograf o'rnatilgan, kamida 7 yillik tajribaga ega bo'lgan haydovchilarga avtomobil transportida yo'lovchilarni tashish faoliyati uchun litsenziya mavjud bo'lgan taqdirda qatnovni amalga oshirishga ruxsat beriladi. Hurmatli harakat ishtirokchilari, yuqorida keltirilgan talablar bajarilgandan so'ng Qamchiq dovoni, Jizzax viloyatidagi dovonlar hamda Bo'stonliq tumanining tog'li hududlarida transport vositalariga yo'lovchilar bilan harakatlanishga ruxsat berilishini ma'lum qilamiz. Bundan tashqari yangi yo'nalishlarni tashkil etish, ochish qonunchilik hujjatlarida O'zbekiston Respublikasi Transport vazirligi tomonidan amalga oshirilishini eslatib o'tamiz.